So'nggi vaqtlar Afg'oniston va O'zbekiston orasida har tomonlama aloqalar, ayniqsa tijoriy aloqalar kuchaygan. Buni endi bundan oldin bir qator afg'on tijorlari O'zbekistonga borib, u yerda sarmoya yotqizgan. Va bundan asosiy maqsad ham foyda qo'lga keltirish. Albatta ki, bu nafaqat afg'onlar, afg'onistonliklar, balki o'zbekistonliklarning ham manfaatigadir. Endi O'zbekistonda yangi jamhur rais saylanganidan keyin turizm va tijorat uchun bu mamlakat eshigi ochildi. Endi ko'proq hozir afg'onlarning e'tibori ham, ayniqsa tijorlarning e'tibori ham bu mamlakatga qaratilgan. Men bundan oldin O'zbekistonga borib sarmoya yotqizgan afg'on tojirlaridan biri bilan suhbat qilib, birinchidan endi qanday sharoitlar yaratilgani haqida so'rayman. Biz bir mehmonxona tuzatdik O'zbekistonga, mardum tashviq qildi, hamla tashviq qildi, biz mardumni ko'rdik, muhitni ko'rdik, yaxshi edi, biz bir mehmonxona tuzatdik. Endi qancha sarmoya yotqizdilaringiz, qanday qilib ochdilaringiz, sharoit qancha qulaylik yaratilgan edi, osonlik bor edi, qiyinchilikka qolmadilaringizmi? Biznes 60 ming dollar sarmoya guzori qildilar bu otalga. Endi hozir ishlaringiz qanday edi? Ishlarimiz yaxshi bo'ladi, har yerdan, masalan, Hinddan, Chindan mehmonlar keladi, mehmonxonada yaxshi guzaron qilamiz. Buni endi oldinlar O'zbekistonda mana bunday tijoriy faoliyatlarini amalga oshirish va ruxsat olish juda qiyin dedi. Hozir endi qanday qulaylik kelgan? Sizlar qancha osonlik bilan bu mehmonxonani ochishga muvaffaq bo'ldilaringiz? Bu mushkul yo'q edi va davlat bizlarga hamkorlik qildi. Biz xolos hamkorlik qildi, biz ochildi bir. Boshqa nima qanday faoliyatlar qilmoqchisiz sizlar? Boshqa bu mardumlar, afg'onlar degi buxorli fabrikasini, shifoxona, bronzot tuzatish ishlariga O'zbekistonga. Buni endi bundan oldin ham siz O'zbekiston ketgan edingiz. Hozir endi shu umuman tijorat bo'limida O'zbekiston davlati qanday qulayliklar yaratgan va qanday suhulatlar keltirgan? Suhulat ko'p, davlat bizlarga hamkorlik qildi. Biz mardumlar xush, ular bizlarga xush. Xolos. Endi shu faoliyatlarni Afg'oniston ichkarisida qilsalaringiz bo'lmas edimi? Mazori Sharif, Kobul. Afg'oniston qog'ozlari ko'p bor, qog'ozlarni rishvat bu sharga yo'q. Afg'onistonga ko'p janjal bo'l, o'sha ham O'zbekistonga ketdi, bir mehmonxona tuzatdi. Sizlar qanday o'zbek tijorlari bilan bu xususda sizlar raqobat qila olasizlar? Chunki ularning o'zlari ham katta mahoratga ega. Xo'p, bu mardum O'zbekiston bizlar tashviq qildi. Biz raqobat do'stona qilamiz, degan bir raqam raqobat dushmani yo'q, do'stona qilamiz.